Yuragimdagi gaplarimga qog'oz va qalam sherik. Esimda yoz oxiri biz juda baxtli edik. Unutmaganman hamon oktyabr kuzni oyi, va shu oyda bo'lgan edi men sevgan qizni to'yi. Hamma yozgan she'rlarim faqat unga atalgan, uni birgina so'zi yuragimga qadalgan. Eslab uni har kuni deb sabr bardoshligim, sevgimizni so'ngida ko'zlarida yoshligim. Undan menga qolgani bir ikki yozishmalar, ularni o'qib har kun yurak bag'rim tirnalar. O'qiyverib xatlarni ko'zlarim ham to'lmagan, ko'ray desam hattoki surati ham qolmagan.